Rishtonda subsidiyali uy topib bering deganlar bormidi? Mana sizlarga subsidiyali kvartira topib qo'ydim. Hozir obzorini qilamiz. Navbatdagi kvartiramiz, yaxshilab eshitinglar, har doimgidek Rishton eski mol bozor yonida yangi domlardan 7-qavat lifti bor, 2 xonali 48 kvadrat. Dokumentlardan muammosi yo'q. Ketdik. Kirib kelasiz, koridor. Sirazi bu joyda mana mehmonxona qilasizlarmi? Chiroyli qilib qo'yishgan. Sirazi aytaman, hamma yoqda olib chiqib ketadi, o'zini qoladigan narsalari qoladi. Например, umumiy sanuzilda hamma yoq qoladi. Mana umumiy sanuzili. Bu tomonda kuxnyasi, svet suvdan muammosi yo'q, gaz yo'q, lekin отопление aytganimdek aytyapman sizlarga. Oylik 3 oyga yoqaman desangiz, oylikka yoqib berishadi. O'sha sentrovoy kotyoldan olib kelib berishadi. Kvadratiga qarab narx chiqarishadi. Mana balkoni bor. Atrofni qaranglar, hammasi yangi domlar. Bu tomondan chiqamiz. To'g'rida mana mehmonxonaga joyi. Narxiga kelsak, boshlang'ich to'lovi $7200, yana sunnatga o'tib berishadi. Oylik to'lovi 3,5 milliondan subsidiyasi 2 yilini to'lashibdi. 15 yil 4,300,000 dan to'lab olasizlar. Ulgurib qolinglar, pastda raqamlar qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib baraka qilishingiz mumkin. Obuna bo'linglar, shunaqa zo'r joylarga o'tkazib yubormanglar.